Senga xiyonat qilgan va seni tashlab ketgan odamdan o'ch olishning eng yaxshi yo'li yangi odam topish emas. Uni hamma joyda yomonlash ham emas. Aslida sen qilishing kerak bo'lgan 3 ta narsa bor. Agar ularni bajarsang, haqiqiy g'olib sen bo'lasan. Birinchidan, unga e'tibor berma. Agar u seni aldagan bo'lsa, demak u kim bo'lsa ham, nima ish qilsa ham, yangi muhabbat topsa ham, hayot senikidan yanada yomon bo'lsa ham, endi senga umuman farqi bo'lmasligi kerak. Sening yagona vazifang ichki dunyoni boshqarish. Xohlamasang ham noto'g'ri odamga qimmatli vaqtingni sarflama. Esda tut, eng og'ir jazolash usuli bu sukutdir. Eng nafis qasos esa bu beparvolik. Ikkinchidan, o'zingni tinchlantir. O'zingga har doim yaxshi ekanligingni eslatib tur. Seni qadrlamagan inson o'zini yo'qotdi. Agar uni sog'insang, o'zingdan so'ra, u senga chindan ham yaxshi munosabatda bo'lganmidi? Agar yo'q bo'lsa, unda o'sha tuyg'ularga yopishib olishning hojati yo'q. Sen muhim odamni yo'qotmading, balki noto'g'ri odamga vaqtingni behuda sarflab qo'ygansan xolos. Aslida esa qo'yib yubora olmay qiynalyapsan. Ular esa allaqachon davom etib ketgan bo'lishi mumkin. Uchinchidan, ular qaytib keladi deb o'ylashni bas qil. Bu fikrga yopishib olish seni zaif qilib ko'rsatadi. Bunaqada ular senga faqat past nazar bilan qarashadi. Ularning tuyg'ulari allaqachon sendan ketgan. Shuni qabul qil. Agar videoni shu yergacha tomosha qilgan bo'lsangiz, kommentariyada bitta 100 raqam emojisini qoldirib keting. Luminex kanaliga ham obuna bo'ling.